Umid Iskandarovning top uchtaligini tuzamiz. Umid aka, uchinchi o'ringa qaysi kinoni qo'yamiz? Xo'p, uchinchi o'ringa Fotima va Zuhra. Fotima va Zuhra. Ikkinchi qismi. Ular siz uchun butunlay begona-ku. To'g'rimi? Yo'q. Bu voqeadan keyin endi ular menga begona emas. Ikkinchi o'rinda Oqibat. Umuman olganda, shu eng топовый filmlardan mani filmografiyamda shaxsan. Oqibat ikkinchi. Qachon ko'rding birovni mashinamda olib yurganimni? Gapir! Eshitdingmi? Uchir ovozingni. Endi meni aldashga o'tdingizmi? Oyijon, men Sen jim tur, aralashma. Sizni shunchalik azoblaganim uchun meni kechiring. Chempion filmi 101 reys. Unga ketkazilgan mehnat, yoshlikdagi orzuyim. 4 yilmidi? 4,5 yil. Командир, он dvigatel ishdan chiqdi. Faqat chap dvigatel bilan boshqaraman. Yoqilg'i klapani yopilsin. Yopildi. Shunaqa Umid Iskandarov, aziz do'stlar, rahmat aka. Sog' bo'ling. One PC O'zbekistondagi eng katta kompyuter do'koni.